Hozirgi Iordaniyani Qadamun Nabiy degan qishlog'ida bir voqea bo'lgan. O'sha imoratlar turibdi. Biz paytda shu 95-yil yillarda turovdi. Endi mana urushlarda buzilib ketmagan bo'lsa agar. O'sha yerda bitta somag'a bor, kanisa bor. Kanisa degani cherkov bor. Eski qadimgi cherkov. Haligi cherkovda nasturo degan rohib yashagan ekan. Nasturo rohib nihoyatda taqvodor, nihoyatda odobli, nihoyatda ulug' odam ekan. U kishi Tavrotni hatto Injilni yo'qdan biladigan ulug' inson ekan. Har kuni quyosh chiqqan paytida Makka tomonga qarab turar ekan har kuni. U kishining shogirdlari bor. Har kuni ertalab tursa, o'sha yoqqa chiqib, tomga chiqib qarab turar ekan. Buhayro degan shogirdlari so'radi Nasturodan. Ustoz, har kuni tongda chiqib shu tomonga qarab turasiz. Hijoz tomonlariga qarab turasiz. Nimaga bunaqa qarab turasiz? Dinimizda shunaqa narsa bormi? O'sha tomonga qarab turishimiz kerakmi quyosh chiqqandan keyin? Aytdilarki, yo'q dedilar. Kitoblarda oxir zamon payg'ambari Muhammad alayhissalomni kelishlari u kishini bolalik paytlarida mana shu tomonga kelishlari yozilgan kitoblarda. Shu zot chiqib qolmasmikinlar, kelib qolarmikinlar degan umidda har kuni qarayman. Shu kishini chiqadigan paytlari bo'lgan, shu kishini chiqadigan paytlari bo'lgan deb kutar ekan har kuni. Afsus umri yetmadi. Nasturo rohib olamdan o'tdi. O'rniga Buhayro rohib bo'ldi. Buhayro rohib ham har kuni ertalab turib o'sha ibodatxonaning tepasidan qarar ekan Hijozga. Mana shu Makka, Madina tomonlarga qarar ekan. Shunda Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkadan dunyoga keldilar u. Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam avvaliga otalardan, keyinchalik onalardan ajradilar. Buvani qo'lida qoldilar. Buvalaridan ham ajradilar, amakini qo'lida qoldilar, Abu Tolibni qo'lida qoldilar. Shu 7 yoshga kirganlarda degan kitobda. Hech ergashmaydigan, hech qayoqqa ergashmaydigan, oshiqmaydigan Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha bolalik paytlarida amakilarga ergashdilar. Abu Tolibning o'zi 7 ta bolalari bo'lgan ekan. Birortasini o'zi bilan olib yurmas ekan. Hazrat Payg'ambarimiz ergashib qoluvdilar. Darrov o'tkizib oldilar tuyalarni orqasiga. Mayli deb amakijon olib keting. Abu Tolib karvon bilan Shomi Sharifga qarab yurar edi. Suriya tomon, Iordaniya tomonlarga qarab yurardi. Tong otganda Buhayro qarab turardi odati bo'yicha qarasa uzoqdan karvon kelyapti. Bu karvonni qolgan karvonlardan farqi bor edi. Bu karvonni tepasida bitta bulut suzib kelar edi. U bulut Abu Tolib orqasiga mingashtirib olgan payg'ambarimiz Rasulullohni optobdan himoya qiladigan bulut edi. U kitobda aytilgan ekan o'sha bulut tepasida suzib keladi deb. Buhayroning esxonasi chiqib ketdi, baqira boshladi. Mehmondorchilik qilinglar dedi. Mana u karvonga mehmonga chaqiringlar hammasini o'tib ketmasin. Hamma shogirdlar to'planishib karvonga bittasi yugurgan, sizlar bu yoqqa yurar ekansizlar, Buhayro rohib mehmon qilmoqchi andoq karvondagilar hayron. Nima qilar ekan bizni? Yuringlar hammanglar qolmasdan borar ekansizlar, Buhayro kutyapti. Hammasini mehmondorchilikka olib kelishdi. Hamma mehmon bo'lib maza qilib o'tirardi-yu, Buhayro bir chetdan ko'zlari alang-jalang karvonda kelgan odamlardan bir narsalarni qidirardi. Topolmagach uzoqdan turib to'g'ri kelib Abu Tolib bilan ko'rishdi. Xush kelding Abu Tolib biz tomonlarga. Nima sabab bilan kelding? Tijorat qilgani keldik Buhayro rohib. Karvoningda hamma birga keldimi? Hamma keldi. Kimdir ko'rinmayapti dedi Buhayro.
Ha, meni oğlum tüyelerge karab kalgen idi. Onu atası bölmesliği kerek dedi. Doğru dedi Abu Talib. Uken merhum Abdullah'ın oğlu dedi. Kanı o şapala dedi. Tüyelerge karab yatıptı. Buhayra rahip 12'de şagirdi bilen Abu Talib başlayıp vardı. Başlayıp varsa bir derecht. Daraxtdagi da bir bolakay uxlab yotar edi. Unga daraxt soya tashab turar edi, egilib. Dabdurustdan Buxayro haligi bolakayni oyog'ini tagiga yiqildi, yig'ladi. Siz hali payg'ambar bo'lasiz. Sizga hali qiyinchiliklar, qarshiliklar bo'ladi. Sizni boshingizga yomon ham og'ir kunlar keladi. O'sha kunlarda yoningizda tursammi deb yig'ladi. Bular hamma kusatadi. Abu Talib aytdi. Abu Talib dedi. Karvonda qancha moling bor? Sotsang qancha bo'ladi? 5000 dinar. Mana senga 10000 dinar dedi. Orqangga qaytasan hozir dedi. Shu bolani dedi, boshqa olib chiqmaysan dedi. Başka şehirde hiç kaçanı söz verdi. Kaytar alıp gitti. Ve braderler, o Buhayra, Nastura degenler, Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bizden evvel rah tanıgen eken, bunun hürmeti yok mu? Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o şebilen husumet demen. Bu katta gepler, bu ciddi gepler bu. Da qarab tursangiz, nasroniyga, yahudiyga yoki boshqa din vakiliga nisbatan birrar marta noto'g'ri harakatlar bo'lmagan birrar marta. Mana shu pensiyalarni joriy bo'lishi ham yahudiy qariya sabab bo'lgan, uni hamma biladi. Hazrat Umar Odil Madina Munavvarani ko'chasidan ketyassalar bir soilni, gadoni ko'rdilar. U qariya edi, yahudiy qariya edi. Halinga qarab turib aytdilar. Yoshligingda jizyangni olgan edik. Jizya degani islom yurtida boshqa din vakillarini to'laydigan bojni jizya deydi. Bilmadim hozirgi kunda 20 dollarga to'g'ri keladimi, 15 dollarlarga to'g'ri keladimi, shu miqdorda unaqa ko'p emas. Shuni to'lab davlatda yashar ekan. Seni yoshligingda jizyangni olgan edik. Yoshing katta bo'lganda tashab qo'ydikmi? Mana shu qariyani deb pensiya tashkil bo'lgan ekan. O qanaqa bo'ldi bu? Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men u bilan husumatdaman, o'sha to'rtta odam bilan.